Ana, bolalarning o'rtasida спор ketib qoldi. Oldik. Kecha Vyetnamdan keldik-ku, Crocs тапочка lar oldik. Mana. Xo'p. Shuni agar teskari qilib tushirib bersangiz, mana otasizda xohlaganingizdek, 3 marta xohlasangiz oting. Xo'p. Teskari tushirib bersangiz, ana shu любой ni tanlab olasiz o'zingiz. U ana. Teskari tushmaydi uni. Tushmaydi. Nimaga tushmaydi? Ha? Yo, tushmaydi. Bitta sinab ko'ring. Sinab ko'ring. 3 marta tashlang, mayli, 3 marta. Bir marta Agar emas. tushirsam, mana shu kalboshingiz bo'ladi. Bo'ldi. Давай. Давай. Ketdi, давай. Ana, bitta ketdi. Ikkita. Ikkita. Mayli, yana to'rtta, to'rtta mayli, yana. Давай, давай. Yana bitta. To'rtta, ha. Yeydi, yeydi. Qanaqa? Короче, mana shu Crocs тапочка. Yo, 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 unday bo'lmaydi. Mana shu Crocs тапочка ni bilasizlarmi? Umuman mana bu chappa bo'lib qolmaydi. Faqat mana shu mushukdek o'ngarilib tushaveradi mana shunaqa. Ishonmasanglar, sizlar ham sinab ko'ringlar bitta. Umuman teskari bo'lib qolmaydi ana. Ana.